Kelgan skuterimizni ishlari oxirlab qoldi почти. Faqat basharasidagi plastiklarni payka qilsam bo'ldi. Radiator tomoni ochildi. Eski holati juda bir yomon edi. Yuvib tozalandi mana. Ko'rishinglar mumkin. Kimgadir manfaatli bo'ladi. Mana bularni moylab yuborilsa yaxshi bo'ladi. Undan tashqari bu spleraning ichida ham mana bunaqa pachinigi bo'ladi. O'sha yerda ham moylab yuborsanglar ancha payt xizmat qilib beradi bu sizlarga. Ishimizni davom etamiz hali. Kuzatib borasizlar. Narxga tushib ketgan skuterimiz ham tayyor bo'ldi. Mana ko'rishinglar mumkin. Plastiklar chaldan yamalib. Hamma joyi ruchkalari. Ruchkalar. Ruchkalari. Shlama. Tayyor. Kolodkasi ketgan bo'lgan. Kolodkasi mana shu ahvolda. Plus filtri ham almashtirildi. Filtri mana kamerada qanchalik ko'rinyapti bilmayman. Yoz turib. Tayyor, egasiga berib olsak bo'ldi.